Afandi qaynonasiga telefon qilayotgan ekan. Oyijon, oyijon, xotinimni yo'qotib qo'ydim debdi. Qanday topsam bo'lar xotinimni oyijon, yordam bering desa. Qaynonasi aytayotgan ekan. Qanday topsangiz bo'ladi. Siz birinchi ko'p pul topishni o'rganing, xotini sizni o'zi topib oladi, deyar. Boy afandiga aytayotgan ekan. Do'stim debdi. Er xotinning hayoti xuddi lotareyadaymi debdi. Afanda aytdi, yo'q absolyutni, lotareyaga qanaqadir shans borki yutishga, deyar. Afandi bog'chaga Mashaga kelib aytayotgan ekan. Masha, Masha debdi. Sen istarasi issiq qizmi desa Masha aytdi, bilmayman, lekin ertalab garshokdan turgan paytim issiq par keladi, deyar. Shunaqangi chiroyli Masha afandi fransuz, ruski poyezga minib ketayotgan ekanlar, Masha bilmay o'shiribdi. Fransuz resk turib Mashani bildirmaslik uchun, "Men poyezga minishdan oldin ko'p sigara chekayordim, o'sha uchun o'shirdim, iltimos kechirasizlar meni" debdi. 5 minut o'tgandan keyin Masha yana o'shirdi. Rusk turib aytayotgan ekan, "Kechirasizlar, men" debdi, "poyezga minishdan oldin ko'p aroq ichdim, suv ichdim, o'sha uchun qornimga qisilib o'shiribdim, kechirasizlar" debdi. Keyin o'zbek turib aytayotgan ekan, "Kechirasizlar, men kecha poyezga minishdan oldin 1 kilo osh yedim. Tuvalet bormasam bo'lmaydi. Aytib bo'lmaydi, Masha yana o'shirib qo'ysa, meni boshimga qo'yasizlar, Mashani uyoltirmanglar" deyar. Masha, "Nima deb o'ylaysizlar?" debdi. "Qo'shiqchi bo'ladimi, o'yinchimi?" desa, hamma jo'r bo'lib, "O'yinchi bo'ladi, o'yinchi" desa, "Nima balo, uni o'ynaganini ko'rganmisizlar, yaxshi o'ynaydimi?" desa, "Yo'q, uni qo'shiq aytganini eshitganmiz" deyarmish. Podpiska bo'lib, like bosing. Agar sizda ham bo'lsa yangi qiziqlar, anekdotlar, obязательно kommentariyaga yozib qoldiring, hammalaringizga rahmat.